Esselamu Aleyküm milatdaşlar, abunachilar. Yine Derekli Bağ kabristanındamız. Şurada yine abadanlaştırış işleri geçip turupti. Elatın komları, imamları, kalaverse faal ahalimiz, halkımız qatnashib. Abadanlaş işlerini alıp barıp turuptilar. Kaningdam kombuğa. Bir gurunglar ayting. Assalomu alaykum elatdoshlar. Yana Seyit Battalg'abiy Terakli bobasida yana obodonlashtirish ishlari bo'lib turibdi. Yana xalq hashari bilan qo'yimgalarini, ota bobosini ustilarini yana hashar yo'li bilan yana uzatib turibdilar. Yana obodonlashtirib yaqinlashib kelayotirgan yana bu yana Qurbon hayitini oldindan va yana imomlarimiz, damkomlar, damkom yordamchilari, hammamiz shu yerda yana elatni odamlari. Hammangizga kuch quvvat, ota bobomizning ruhlari qo'llab quvvatlab tursin yashaningdan. Mahallamizda yashangan ajoyib ishlar bo'lib turibdi, o'rtoqlar. Bayramlar bilan tabriklayman. Bayramlar bilan hammangizni tabriklaymiz, butun xalqni, O'zbekiston xalqini. Ko'p ko'pini ko'ravergin. Ko'p shu Qurbon hayit bayramlarini kutib bilmak nasib etsin hammangizga. Aynen. Sağ olinglar. Aleyküm. Hani gelin gelin gelin. Recep Kaya. Ben bir. Berekallah. Fotoğraf aldın mı? Tang mullada. Evet. Yuring bosibering bir. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Yine Seyit Bakkal Ata kabristanımızda Darıçı Mahalle Gülistan Mahallesi'nde Darıçı Elatında umumxalq hashari e'lon qilingan ekan. Shu munosabat bilan Qurbon hayiti bayrami munosabati bilan obodonlashtirish ishlarini olib borib turibmiz. Yine Xudoga shukur, elatimiz faol yigitlari mana qabrlarni hamma joylarni tozalab, yantoqlarni chopib, qo'limdan kelgan xizmatlarni ko'rsatib turibdilar. Ishlaganingizda demam yetishmayapti. Ha, ishlar ko'p ishlamadek o'xshaydi. Ay, rahmat, sog' bo'ling. Hammani taklif qilamiz. Ertaga ham hashar, xudo xohlasa. Aman. Ha. Gelip tozalab bir savobli ish bu.